Xabaringiz bor, 2021-yilda Buxoroda ham prezident maktabi tashkil etildi. O'tgan o'quv yilida ushbu maktab bitiruvchilarining barchasi muddatidan avval turli nufuzli oliygohlar talabasi bo'lishdi. Shofirkon ixtisoslashgan maktab o'quvchilari Buxoro shahridagi prezident maktabida bo'lishib, o'quv jarayonlari bilan tanishdilar. Dastlabki lavhamiz shu haqda. Mamlakatimizning har bir hududida iqtidorli yoshlarni aniqlash va ularning rivojlanishiga kerakli sharoitlar yaratish maqsadida tashkil etilgan prezident maktablarida eng qobiliyatli o'quvchilar tanlab olinib, ularga matematika, fizika, kimyo, biologiya va axborot texnologiyalari hamda xorijiy tillar ilg'or ta'lim metodlari asosida chuqur o'rgatilib kelmoqda. Ta'lim jarayoni rivojlangan davlatlar tajribasi asosida ishlab chiqilgan o'quv rejalari va dasturlari bo'yicha ingliz tilida olib boriladi. Shu bilan birga maktablarga malakali xorijlik hamda mahalliy pedagoglar jalb etilib, ularning faoliyati uchun kerakli shart-sharoitlar yaratilgan. Ko'rsatilayotgan e'tibor esa o'z natijasini bermoqda. Birgina Buxoro shahridagi prezident maktabining natijalari tahlil qilinsa, 2023-yildagi bitiruvchilarning barchasi muddatidan oldin talaba bo'lishdi hamda dunyoning turli universitetlariga qabul qilindilar. Hozirgi kunda barcha 11-sinf, 10-ta 10-sinf, 5 nafar 9-sinf o'quvchilari C1 darajadagi IELTS'dan sertifikatlarga ega. 6 nafar 11-sinf o'quvchisi 1380-1490 ball oralig'ida xalqaro SAT sertifikatlariga ega bo'lsa, 23 nafar 11-sinf o'quvchisi matematika fanidan S level sertifikatining A darajasiga 9 nafari, B darajasiga 2 nafari ega bo'ldi. Bundan tashqari bir nechta o'quvchilar xalqaro olimpiada ishtirokchilari hamda g'oliblaridir. Albatta, bu kabi yutuqlarni har qancha e'tirof etsa va ulardan o'rnak olsa arziydi. Kuni kecha Shofirkon tumanidagi ixtisoslashgan maktab o'quvchilari prezident maktabida bo'lib, o'quv jarayonlari bilan yaqindan tanishdilar. Men Shofirkon tuman ixtisoslashtirilgan maktabining 501 sinf o'quvchisi Ravshan Rahmatjonman. Biz bugun sinfdoshlarimiz bilan Buxoro prezident maktabiga sayohatga keldik. Menda bu sayohat juda katta taassurotlar qoldirdi. Agar bu yil bo'sh joylar bo'lsa, imtihonlar topshirib kirishga harakat qilaman. Sharoitlari zo'r. Men Ibragim va Izoza 6-10 sinf o'quvchisiman. Men bu yerda kelib Buxoro prezident maktabini ko'rdim. Men bu yerda o'qishni juda ham istagan edim. Afsuski bu yerda kira olmadim, lekin men Shofirkon ixtisoslashtirilgan maktabiga qabul qilindim. Bu yerda kelib men bularni men o'zim tengilar bilan muloqot qildim. Men Shofirkon tuman ixtisoslashtirilgan maktabining 5-sinf o'quvchisi Ziyodullayeva Nafrusatman. Mana biz bugun sinfdoshlarimiz bilan birga prezident maktabiga sayohatga keldik. Menga bu maktab juda yoqdi. Endi mazkur ixtisoslashgan maktab haqida ham qisqacha. Prezident ta'lim muassasalari agentligi tasarrufidagi mazkur maktab o'tgan o'quv yilida ish boshladi. O'tgan qisqa vaqt ichida maktab o'quvchilari orasida 5 nafari xalqaro chet tilini bilish darajasi sertifikatlarini olgan bo'lsa, yana 5 nafari fan olimpiadalarida yuqori natijalarni qayd etishdi. 2023-2024 o'quv yilida 5-sinfga jami 24 nafar o'quvchi qabul qilindi. O'quvchilar uchun prezident maktabiga sayohat ularni nafaqat ta'lim-tarbiya jarayoni bilan tanishishlari, balki kelgusi yutuqlar uchun motivatsiya olishlari, ularning azaliy orzulari bo'lgan dargoh bilan yaqindan tanishishlariga zamin yaratdi. Mana bugun Shofirkon ixtisoslashtirilgan maktabiga yangi qabul qilingan 5-chi va 7-chi sinf o'quvchilarimiz bir vaqtlar orzu qilgan prezident maktabiga sayohat uyushtirdi. Mana bugungi jarayonda ular nafaqat ta'lim jarayonini, balki o'quvchilarning yotoqxonadagi faoliyati hamda darsdan keyingi mashg'ulotlarini birgalikda kuzatishdi, ular bilan birgalikda suhbatlashdi. Bugungi sayohat o'quvchilarimizga juda katta taassurot qoldirdi. Bugungi sayohat natijasida o'quvchilarimiz o'z oldiga juda ham katta maqsadlar qo'yishdi va kelgusida ular ham hech bo'lmaganda Yangi O'zbekiston institutida prezident maktablarining bir maktabining o'quvchilari bilan birga o'qishni niyat qildilar. Bugungi bu kabi sayohatlar o'quvchilarning nafaqat kelgusi faoliyatiga, balki hayotdagi orzularini yoki kasblarini tanlashga katta ahamiyatga ega bo'ladi deb o'ylayman. Shundan so'ng o'quvchilar uchun Buxoroning tarixiy maskanlari bo'ylab sayohat ham tashkil etildi. Bolajonlarga buyuk tariximiz, ajdodlarimiz qoldirgan boy madaniy meros haqida so'zlab berildi.